İyi, şaşmayın, şaşmayın. Rahmat. Arzımıydı. Nima bo'ldi? Bilmasam. Oh, xudoim, qamalib qoldik, qamalib qoldik. Yo, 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 siz birinchi ayta qoling. Sizdan keyin. Unda baravar ketamiz. Kelishdik. 1 2 3 ga. Yaxshi. 1 2 3 Meni nima Ali? Ali? Guli. Ali Guli Guli Ali. Aslida yigit va qizning orasida do'stlik bo'lishi mumkin emas. Faqat bizning holatda emas. Bilasiz nima? Sevib, ayrilib, qiynalgandan ko'ra do'st bo'lib yashashga nima yetsin? Kelishdik. Kelishdik. 1 2 3 8-chi marta bilan. Qo'yadigan variantlar. Nima kulguli? Tushunarlimi? Va buni hech ham kulguli joyi yo'q. Ketdi. Kutib qo'ymadim. Kechiksin. Senda gapim bor. Meni ham gapim bor. Rostdanmi? Ha. Unda har doimgidek birga ketamiz. Ayta qolindi. Sizdan keyin. Bir, bir ikki, uch. Men sizni sevaman. Meni o'qishga qabul qilishdi. Sevasan? Qachonlardir shunday bo'lishdan qo'rqardim. Guli, axir biz do'st edik-ku. Men hech qachon sizga do'st bo'lmaganman. جات خاریه میپرسن چته میگم حالم عالیه نیستی پیشم بد حالیه دوره هم دوره میز فانتومیم شروع میکردیم با حرف میم به همه بگیم که مال هم یه زخمی زدی که مون ردش ترکش کردی و بعدش ترکش رش از به قلبش و بعدش دیگه نشد که بشه اون آدم قبلش یه زخمی زدی که مون ردش ترکش کردی و بعدش ترکش رش از به قلبش و بعدش دیگه نشد که بشه اون آدم قبلش یادت اون روزا دوتایی منو دوای جاده یخیز ایفه اون عشقی که دیگه نیست امون از اون دوتا چشایی دل من میشه هی هوایی توی گوشم صدا تهه کی میشه برگردی بگو که یه زخمی زدی که مون ردش ترکش کردی و بعدش ترکش نشست به قلبش و بعدش دیگه نشد که بشه اون آدم قبلش یه زخمی زدی که مون ردش ترکش کردی و بعدش ترکش نشست به قلبش و بعدش دیگه نشد که بشه اون آدم قبلش Rahmat, yaxshi. O'qishga ketmadingizmi? Senga aytadigan muhim gapim bor.
Meni ham gapim bor. Kel unda 1-2 uchga har doim gidi. 1-2 3 men seni sevaman. Men esa turmushga chiqyapman. Guli, qanaqasiga Guli? Axir bir-birimizni sevamiz-ku. Sevib qiynalgandan ko'ra do'st bo'lib yurishga nima yetsin? Guli.